osmonlarga qo'llarim yetar. Siz borligingiz uchun dadajon. Ko'nglim doim cho'g' bo'lib yurar. Siz borligingiz uchun dadajon. Assalomu alaykum, jonim dadam ko'rsatuvning aziz muxlislari. Yana sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Bugun jonim dadam ko'rsatuvning qahramoni kim ekan? Deb savol bilan menga boqayotgan bo'lsangiz, albatta ko'rsatuvimizning oxirida bilib olasizlar. Jonim dada. Assalomu alaykum, jonim dadam ko'rsatuviga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, sizlarga ham rahmat. Keling, tanishib olsak. Meni ismim Xudoyberganov Bekzod, 24 yoshdaman. Al-Buxoriy universitetida o'qiyman. Bekzod, bilasizmi, jonim dadam ko'rsatuvining eng oliy maqsadi bu otalarimizni qahramon qilishdir. Mana shu ko'rsatuvga qatnashish fikri kimdan chiqdi? Oila a'zolarim bilan birgalikda shu maslahatlashib, ko'rsatuvga chiqishga qaror qildik. Oilamizda o'zi otam qahramon, opalarim bilan birgalikda maslahat qilib, ko'rsatuvga murojaat qildik. Jonim dada. Otam juda mehribonlar, nima ayib ish qilgan bo'lsam ham urushmaganlar, to'g'ri tushuntirib, maslahatlar berganlar. Men otam bilan faxrlanaman, shu yaxshi ham shu otam borlar. Niyatim mana shu ko'rsatuvga olib chiqish edilar, mana shu niyatimga yetdim. Bekzod, bilishimcha 24 yoshdasiz, to'g'rimi? Ha, albatta. Bolalik vaqtingizga qaytishni xohlaysizmi? Ha, albatta. Har kimni orzusi bo'lsa kerak, chunki bolalik paytda hamma sho'xliklar, qiziqarli voqealar ham bo'lgan. Ota-onamni yoshligimda erkatoy farzandlari bo'lganman. Hozir esa nevaralari erkatoy farzandlari bo'lgan, o'rnimni bo'shatib berganman. Shu yoshingizgacha Bekzod, ota-onangizga unutilmas sovg'a hadya qilganmisiz? Ota-ona uchun farzandini har bir sovg'asi unutilmas sovg'a bo'ladi deb o'ylayman. Baxtimga ota-onam sog' omon bo'lsa, yanada ko'proq unutilmas sovg'alar berishni xohlayman. Jonim dada. Bekzod bey, otangizni qaysi jihatlarini juda ham qadrlaysiz? Otam qattiqqo'llar, mehribonlar, joyi kelsa qattiqqo'l ham, otamni hurmat qilaman, lekin hech qachon hech kimni urushmaganlar, to'g'ri tushuntirganlar. Shu jihatlarini juda hurmat qilaman otamlarni. Otamlar umrlari uzoq bo'lsin. Bunda bizga manzilingizni aytasiz va siz bilan manzil tomon yo'l olamiz. Ket. Jonim dada. Jonim dadam ijodkorlari bilan bizga aytilgan manzilga yetib keldik. Bizni nimalar kutyapti, biz bundan xabardor emasmiz. Qahramonimiz uyga mehmon bo'lamiz. Botir akani oldiga kelgandik. Assalomu alaykum, yaxshisizmi? Siz bilan endi ozgina dildan suhbat qilishimiz kerak. Assalomu alaykum, yaxshisizlar, tuzumsizlar? Qayerda endi Botir akam bilan suhbat qursak bo'ladi? Jonim dada. Biz jonim dadam ko'rsatuvining ijodkorlarimiz. Aynan mana shu ko'rsatuvimiz orqali qahramonimizni aniqlaymiz. Bugungi qahramonimiz bu siz. Oila a'zolaringizdan kim bizga murojaat qildi? Yani shuni kimligini bilmadim. Men hozir ko'chaga chiqib hayron bo'ldim. Kim olib keldi? Ukalarim olib keldimi? Qizlarim olib keldimi? O'g'lim olib keldimi? Qaysi biri olib kelgandi? Menimcha ikkinchi qizim olib kelgan shu. Shu aytib yotgan Umida degan qizim. Madina ikkalasi, Bekzod uchalasi olib kelgandir. Yana kim bo'lishi mumkin? Yana ukalarim bor, akalarim bor. Shular hammasi opacham bor, antta singlim bor. Bizni mana shu xonadonda kim mehmon sifatida chaqirganini albatta shu ko'rsatuvimizning oxirida bilib olasiz. Ungacha esa siz bilan dildan suhbat qurib olamiz. Mana mana shu mahallada tug'ilib o'sganman. Mahallalarimiz obod bo'lyapti. Tinchlik. Oilada nechta farzandsizlar? O'zimiz oilada aka-ukalar 6ta, 2ta qiz, 8tamiz. Oilaning nechinchi farzandisiz shunda? O'g'ildan shu 3-chi farzandman. Yoshligingizda qiziqarli voqealar bo'lganmi? O'rtoqlar bilan ko'chada, qishlarda xokkey o'ynardi. Yoshligimizda onamiz o'zi katta qilgan, otamiz o'tib ketganlar, erta ishlardik, dehqonchilik qilardik, to'qni ekardik. Bozorda karam ekib, shunaqa katta bo'lganmiz. Jonim dada. Orzular haqida nima deya olasiz?
Yaşlılar deganda şu bola chaqa tinch bo'lib, zamonimiz tinch bo'lib, yaşlılar bo'lsa shu deb o'ylaymiz-da endi boshqa. Hamma tinch bo'lsin, zamonimiz tinch bo'lsin, yaşlılar bo'lsin hamma, hammaning uyida to'y bo'lsin. Keling, kasbiy haqida ham to'xtalib o'tsak. Dehqonchilik qildik ishlar ekan. Mebel ishlar mana, sex ochildi, shakovkalar mana, ular ishladik. Shu mana ishlab yaxshilikda bo'ldi, bola chaqa boqamiz, boqdik, ularni chiqazdik. Yana ikki qiz, bir o'g'il uylantirdim. Ikki katta qizdan 3ta, ikkinchi qizdan 2ta. Endi xudo xolasi bo'lib qoladi, 5ta navara bor. 4 qiz, bir o'g'il navaralar. Sizni kasbingizni qaysi bir farzandingiz egalladi? Kattasi o'qituvchi bo'ldi, ikkinchisi tikuvchi bo'ldi, hozir 3-inchisi institutda o'qiyapti. Jonim dada. Nimadan tez ranjiysiz? Men endi bu naqadar hech narsadan ranjimayman, hammasi menga yaxshilik bu. Unda tez xursand bo'lasiz? Tez xursand bo'laman. Boriga ham, yo'g'iga ham shukr qilib ketaman lekin. Men shunaqaman lekin. Yaxshi ko'rgan taomingiz? Yaxshi ko'rgan taomim shu ovqat besh barmoq yeymiz. Qozoqlarda endi o'zimiz o'zimizdan osh yeymiz. Ayolingiz bilan qanday tanishgansiz? Biz endi bir maktabda o'qiganmiz. To'y bo'lar, to'ylarga borardik. Shuna qilib armiyaga bordik. Armiyada 20 yoshimda uylangan, 20 yoshda bordik, olib qochib keldik, shundan to'y bo'ldi. Olib qochib kelganmisiz? Ha, bizni qozoqlarda shunaqa u paytda 93 yillar olib qochib shunaqa keldi, shundan to'y bo'ldi. Men xudoga shukr, yaxshilik yashab yuribmiz. Olib qochib kelayotgan vaqtlaringizda o'zlari rozi bo'lganmilar? Ha, biz yo'q rozi bo'lgan. Qog'oz yozib bergan, uyiga borilgan, shunaqa irimlar bor. Bu urf odatni o'zingizning kenja farzandingizga ham ishlatdingizmi? Yo'q, hozirgi paytda u paytda shunaqa, hozirgi 20 paytda unaqa narsalar bo'lmayapti. Aha. Hozir bor quda tushib, kelishib qilib, shunaqa qilinyapti. Kattakon rahmat aytamiz. Jonim dadam ko'rsatuvining ijodkorlari qolaversa, bizni mana shu xonadonga mehmon sifatida chaqirgan oila a'zolaringiz bilan birgalikda sizga o'zimizning maxsus sovg'amiz bor. Jonim dada. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kenajon, yaxshimisiz, tuzimisiz? Bezovta qilmadikmi? Yo'q, yo'q. Jonim dadam ko'rsatuvining boshlovchisi Bahor Arslonova bo'laman. Voy, bilaman, Bahoraxon, siz taniyman, taniyman. Bugun xonadoningizga sizlarga aytmasdan bostirib keldik. Uzr so'raymiz. Nima tayyorgarlik qilyapsiz endi? Endi shu xo'jayinim yaxshi ko'radigan ovqatlarni bir pishiryapman-da. Bizani milliy taomimizdan besh barmoq qilyapman. Ha, xo'jayiniz besh barmoqni yaxshi ko'radi-da? Yaxshi ko'radi. O'shanga tayyorgarlik qilyapmiz, xudo xolasa bo'lib qoldi. Kerakjon, bir ikkita savollarim bor. Qiziqarli savollarim bor. Shunga javob bersangiz bo'ldi. Ha. Bu xo'jayiningiz Botir aka. Sizga uylanishlaridan oldin qiziqarli voqealar bo'lgan ekan-a? Uh! Nima bo'lgan edi? Xo'sh, olib qochib kelganlar mali. Olib qochib kelganlar. O'zingiz qog'ozga yozib bergan ekansiz. Mani olib qochib keting deb. Endi sevganimga yozib berganman-da. Olib qochib keting deb? Yo'q, ha, voy. Op bizada urf-odat shunaqa-da. Qiz olib qochib kelgandan keyin ularni roziligini oladi, keyin ular ota-onasiga olib borishadi. O'shani berganman-da bularga. Bular xursand bo'l, voy, mana rozi bo'ldi deb. Haligacha xursand bo'lib yuribdilar-da. Haligacha xursandlar. Kenajon, Bahora ham bo'ldi, qo'ying. Savollaringizga xo'jayinim javob berib bo'ldilar. Endi yuring, siz yaxshi ko'rgan muxlislaringiz oldiga boraman. Yuring, ketdik. Jonim dada. Voy! Assalomu alaykum. Qo'ying. Sizlarga qo'ying. Botir aka, keling. Assalomu alaykum. Botir aka, assalomu alaykum.
Sizi farzandlarınızga bergan muhabbatingizning aksi mana jonim dadam ko'rsatuvini ijodkorlari qolaversa meni yetaklab keldi. Shu qo'shig'i ularning qalbidagi muhabbati deb qabul qilasiz. Siz juda ham yaxshi ko'rishar ekan. 18 yoshingiz muborak bo'lsin. Jonim dadam, jonimga qalqon dadam, siz borsiz yonimda. Menda yo'q arman dadam, jon dadam, jon dadam, biram mehribon dadam, menga ibrat har qadam, hammadan so'rim dadam. Dunyo kulmas ustimdan, davlat ketmas dastimdan, dadasiz bor ko'nglim to'q, eng ishongan do'stimdan. Mehrimiz ardog'isiz, baxtimiz chirog'isiz, onam vazirsiz esa oilamizni shohsiz. Onam vazirsiz esa oilamizni shohsiz. Jonim dadam, jon dadam, jonimga qalqon dadam, siz borsizki yonimda, menda yo'q armon dadam, jon dadam, jon dadam, biram mehribon dadam, menga ibrat har qadam, hammadan zo'rim dadam, menga ibrat har qadam, hammadan zo'rim dadam. Jonim dadam ko'rsatuviga chiqaramiz deb niyat qiluvdik. Allohga shukr, mana niyatimizga yetdik. Bundan dadamiz juda ham xursand bo'ldilar. Rahmat sizlarga kattakon. Bizani vaqtimizga ota-onam sog' omon yursalar, bu biz uchun katta baxt. Jonim dadam ko'rsatuvchilarga rahmat aytamiz. Farzandlarim boriga shukr, ularga rahmat. Jonimiz qalqonisiz, davrimiz davronisiz, biz kabi farzandlarning eng zo'r qahramonisiz. Kam ko'z nima bilmayin, bag'ringizda ulg'aydim, qani men ham bolamga dada bo'lsam sizdayin, qani men ham bolamga dada bo'lsam sizdayin. Jonim dadam, jon dadam, jonimga qalqon dadam, siz borsizki yonimda, menda yo'q armon dadam, jon dadam, jon dadam, biram mehribon dadam, menga ibrat har qadam, hamma dadalardan ham zo'rim dadam. Kimgadir armon, kimdir yonidagi baxti, kimdir qadriga yetadi, kimdir qadriga yetmaydi. Lekin bizani kuzatayotgan mana shu yurtdoshlarga aytmoqchimanki, shaxsan otamni yo'qotgan inson sifatida bu juda ham topilmas xazina. Qadriga yetinglar. Alloh tarafidan bizga berilgan bir baxt. Ilohim, otalarimiz bizani baxtimizga sog'omon bo'lsin, keyin otasini unutmagan farzandlardan Alloh rozi bo'lsin. Jannat makon yurtimizda ota-onasiga mehribon farzandlar bor ekan. Men xizmat qilishdan charchadim. Azizlar, tez kunda jonim dadam ko'rsatuvining ijodkorlari sizning xonadoningizda ham mehmon bo'lishi mumkin. Hozircha esa sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi ko'rsatuvda ko'rishguncha deb qolamiz. Zo'rim dadam.